ham o'ynamayapti. Marokashga ham gol urolmadi-ku. Yana nimamish Ronaldo yulduz. Futbolni erg'mak uchun o'ynamagan Krishtianu. Ko'plab yulduzlaring sindi, lek sinmadi Ronaldo. Balki sen Messiga muxlisdan olmaysan boshqasini. Uni qirol deya atab oltin to'pini sanarsan. Ammo qilgan harakating ketadi bil besamar. Ronaldo bo'lmaganda yulduz bo'larmish Benzema. G'iybatin qilib charchashmadi Portugal o'g'lonini. Messiga fanat deyishar Ronaldoni o'g'lini. Har daqiqa, har soniyada to'xtamadi yugurishdan, kibrga bo'lmadi do'st, nochorlarga berdi yordam. Ronaldoni yomon deding, kulganing rost ustidan. Unda nega yaxshiliklarini chiqardingiz?